Barchaga salom. Ochgan bitimlarimni analiz qilamiz. Nima uchun men bu bitimga kirganman? Xo'p, mana bu yerga nima uchun kirganligim? Bu yerda birinchi to'lqin, ikkinchi to'lqin, uchinchi to'lqin. Birinchi to'lqin bilan birinchi to'lqinning pastki qismi va birinchi to'lqinning ustki qismiga Fibonacci'ni tortamiz. Tepadan pastga, tepa 100% tepa qismida bo'lishi kerak va bu yerdan buzib o'tganda birinchi sel 161.8 bo'lishi kerak. Xo'p. Men bu yerga nima uchun kirdim? Nimaga bu yerda kirmadim? Bu yerda 23:00 edi. Bizning paytda bu kech bo'lgan. Shuning uchun ertasiga mana bu diapazonni flatni buzib o'tganda 161.8 gacha ushladim va buni qo'lda yopdim. Bu 36 punkt, 33 punkt. Keyin bu yerda yangi flat hosil bo'ldi va buning ertasi kuniga bir kunda bitta zelka ochyapman va bu menga juda qulay. Bo'sh paytimda boshqa ishlarni qilaman va bu daromad qilishga yordam beradi. Ko'p zelka ochganman bir paytlar, u faqat minus ko'p kelgan. Shuning uchun hozirda bitta zelka ochaman yoki ikkita zelka ochaman, yetadi bir kunda va normalni daromad beradi. Yo'qotish kam bo'lgani hisobiga bu yana oshadi. Xo'p, bu yerda men diapazonning pastki qismi, bu yerga granitsadan, ya'ni diapazonning pastki qismidan kirganman, keyingi qismigacha, keyingi tomonigacha mana bu yerga yopganman. Va bu yerda ertasiga bu yerda yana kirganman. Bu diapazonning kirdi ichiga va imенно London sessiyasi ochilishida bu yerda bir minutlikda signal bo'lgan va men kirganman. Mana bu minimumgacha. Mana bunday qilsa agar mana minimumgacha ushlaganman va bu yerda yopganman. Bu ham ko'p emas va 28 punkt. Yomon emas. Bundan spokojno. Bu ko'p berganda edi, men ko'proq ushlardim. Masalan, mana bu diapazon bunaqa kichkina emas, kattaroq bo'lganda kattaroq ushlardim. Ba'zida shunaqa kattaroq diapazonlar ham bo'lib turadi. Mana bu yerda, masalan, mana bu yerda kirmadim men. Kirganimda mana bu maksimumgacha qancha? 70 punkt. Xo'p, dalshe mana bu yerda nima uchun kirganman? Buni qilamiz va bu katta diapazon, bu diapazonning pastki qismidan bayga kirdim. Imенно bu yerga kirdim. Bu yerda London sessiyasining ochilish payti edi va narx kelishi mumkin edi. Bu yerni buzishi mumkin edi va mening stop lossim mana shu sal pastroqda edi. Va stop lossni urganda boshqatdan kirardim yoki kirmasdim, vaziyatga qarab. Agar signal bo'lsa yana kirardim. Hammasi oddiy. Stop loss oladimi? Agar vazmoj bersa kirish kerak. Bo'lmasa ertasi kuni harakat qilib ko'ramiz. Xo'p, bu yerga kirdim va keyingi nimagacha, ya'ni keyingi urovenggacha, diapazonning keyingi ustki qismigacha ushladim va bu yerda take profit o'zi yopildi avtomatik. Mana shu. Bu bir kunda bitta ikkita zelka ochaman. Shu o'zi zo'r foyda beradi. Muhimi bu yerda risk соотношение kamida 1:1 kamida. Mana masalan bu 27 ga
30 1 ga 1 deylik. Mana bu qancha bo'linadi? 12 ga 30 1 ga 2. Mana bu 15 ga 50 başlı. 1 ga 3 48 ekan. 1 ga 3 соотношение. Bu yerda ham 20 deylik. 20 ga 35. 1,5. Yaxshi соотношение. Muhimi spokойно. Va bu bunda minus bo'lish ehtimoli juda past. Kam. Chunki men har bitta zelga, har bitta qimirlaganga kirmayapman. Oldin shunaqa edi. Qimirlaganga kirardim va plus zelkalar ko'p bo'lardi, lekin minus hammasini yo'qqa chiqarardi. Minuslar ham ko'p bo'lardi. Va bu yerda risk management juda muhim. Risk management juda muhim. Shuni inobatga olish kerak.